Assalomu alaykum. Kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Navbatdagi obyektimizni tamomladik. Bu uyga 300 kvadratlik kotel qo'yib berdik. Polni sistemalarigacha qilib berdik. Manzilimiz Kattako'rpa qishlog'i, Kattaqo'rg'on tumani. Machitda ham boshdagi uy. Mana shunday ekitajli uy qilingan. Polni topli pol. 200 kvadrat topli pol. Mana pollar qilingan, pollar topli pol. Bu tomonda ham topli pol qilingan. Mana bu yerga 100 kvadrat radiator qo'yilgan. Mana bu kotelimizni qo'yib berdik. Ish kotelimiz 300 kvadratlik kotelimiz. Verxniy горение deyiladi. Sistemalariimizni ham toza aqlli qilib berdik. 3-12 chiqadi. Tayyorlab berdik. Bunday qilamiz, sizlarni. Stol kotelni ochib ko'rsating-da. Yonishini ko'raylik bitta. Hozir ochdik, zapus qildik. O'sha shvedkamni qilsangiz ham bo'ladi. Hali endi yonish boshlaman. Bo'lib yoqaverasiz. Uydagilar aytishicha mana bu kotelni xonacha bo'lar ekan. Shichalarni toza filtrni bo'lib ketgan ekan, xudo xolisa. Gaz yo'q. Joylarga mana shunaqa ko'mirli kotelimizni o'rnatib beramiz. To'yxona bo'ladimi, tovuqxona bo'ladimi, teplitsa bo'ladimi, farqi yo'q-da. Aytganlaringizdek qilib, aytgan metodikalaringizga qilib beramiz mana. Yopiq sistemaga qilib berdik buni to'g'ri. Aqlli qilib, hamma narsa joyiga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomer qoldiramiz, aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Kattaqo'rg'on. Bemalol telefon qilishingiz mumkin, ishlarni bitirib beramiz chiroyli qilib. Sistemachiga bitta baho berasizlar. Savollarimiz qo'llar dard ko'rmasin. Shunday qilib birgalikda qildik. Hamma narsa, hamma xonalarga addin o'zi javob beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa telefon qilasizlar.